chiqyapti. Mana yana bitta klientimizga shunaqa chiroyli novinka modeldagi bagemalardan va Dubai servirovkalarimizdan qilib beryapmiz. Qolgan chestni qaynoq otsiflarni klientimizning o'zlaridan eshitamiz. Qani ekan? Men bu bagema 002 da narsalar menga juda ham yoqdi. Hamma yoqqa borib qidirmanglar. Eng chiroyli, eng yaxshi Vibermash magazinda. Shu yerga kelinglar. Menga faqat shu yerda narsalar yoqdi, juda ham yaxshi. Narxlari ham ketganligidek, reklamada qanaqa bo'lsa shunaqa. Qani ekan yoqdimi o'zingizga? Narxlari sifatli, juda ham yoqdi. Shunaqangi chiroyli, narxlari ham zo'r, sifati ham вообще zo'r ekan. Yoqdi, biz ham Choshtepadan kelib olib ketyapmiz mana. Bu bagemamizni bilasizlar, har xil modellardan chiqib ketgan, ham har xil variant tiqilib yotibdi hamma yoqda. Lekin klientimiz o'sha hamma yoqni aylanib, baribir sifatni bilgan klientlar, sifatni bilgan odamlarda o'zimizdan kelib xarid qilib ketyaptilar. Qani ekan yoqdimi? Yoqdi juda ham. Uxlamadim. Qaytib keldim 2 marta. Endi uxlayman maza qilib. Bagema 002 ga katta rahmat. Ana, modelka narsa bilan original narsani farqini bilinglar. Bu Leonardo.